Esimdan chiqib ketdi ular. Faoliyating, 10 yillik stajing mobaynida eng uzun ko'zing bilan ko'rgan bananing necha santimetr bo'lgan? Endi man metr cho'ntagimda bo'lmaganda bilmadim. Endi taxmin qilsang bo'ladi-yu, bir qarishing 24, misol 25. Endi bo'yi bir 2 metr bo'lsa qancha bo'ladi? Tried it. Bilmadim endi, bilmadim. Endi man metrda olib turib nima qilmaganman, lekin u nima deydi, katta narsa majburlab turib qiladi qizlarni. Majburlamasa qizlar baqirsa qochib ham ketib qolishi mumkin qizlar. Yomon savol. Ikkita 5 x'miz bu. Bizada oq победа. А нет, какой 5 ga 4 bo'ladi? 5 x bo'ldi, 5 x. Lavadagi 5 x. Keldi. Savol. Boya nima savol? Oynachadan ko'rinmayapti boshqa. Sal bunayroq qilib qo'yda. Endi qiz bola, qiz bola tushunarku, sen ham tushun. Ay. O'rtoqlar hamma. To'xtang, tursiskani ko'rsating, tursigingizni ko'rsating, bo'lmasa yo'q, qabul qilmayman shartni. Hali to'xtab tur, ko'rsataman. Qara, qanday ko'rsatsam, endi yonboshdan ko'rsataman-da. Qara. Qara. Mana розовый yechaman hozir. Ko'ryapsanmi? Yeching. Odam darrov ko'payib ketadi. Aslanov, ko'tingizni yig'daman siz ustimdan kulavermang, hali tushundingizmi? Qara. Mana tursikcham. Uch rahmat, top bir, top ikki, top uch, rahmat akajonim. Og'zingga Полный solib o'tiraylik. siz og'izga solib o'tiring o'shani. Полный hammasini solib. Hammasini solyapman. Полный solib. Ha. Az. Alo. Assalomu alaykum. Dostavka qayerga ekan? Bozorni orqasiga. Pushkin ko'chaga. Mana Narpay bo'yi borku, Narpay bo'yi yashil nima ограждение qilib turibdi-ku, ana shu ana shuga kelasiz. Bo'ldi, bo'ldi. 2 minutda chiqavering, keldim. Aha, xo'p, mayli. Og'zimga sig'maydi-ku, bu. Mhm. Qarang, tursiskalik bo'lmasa tushiringda. Tushiring. Tursikaligi bilinsin keyin o'rtasi. O'rtasini soying og'ziga, o'rtasi. To'g'ri tursin, to'g'ri turadigan, pastiga to'g'ri turadigan joy bor, o'shani solib o'tiring. Qolgan joy tursiskalik.